Rakamannya portanda. Aman itu. Mana Xitoy balon Madin Inchina. Bomba bile. Yangi balon. Gələ mənə Xitoy balonlardan bir əhlə əçək yaratdık ama Teşik Xuşuyor bu lan, şuna balonlar gəl Mənə qoqanlı qəyəsi durub, istoxana əsə qoyuluyəm Maşına cəndirə Andijondagi vaziyat ko'pchilikni hayratga solishi mumkin. Lacetti avtomobilida gaz balon portlab ketgan. Gaz balonni avtomobilga o'rnatgan 23 yoshli haydovchi avtomashinani texnik ko'rikdan o'tkizmagan. Natijada Noxatak mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan avtomobillarga siqilgan gaz to'ldirish shoxobchasida baxtsiz hodisa yuzaga kelib, mashinaning gaz baloni portlab ketgan. Buning oqibatida navbatda turgan Nexia rusumli avtomobil egasiga balon va uning bo'laklari bosh qismiga jiddiy zarar berganligi uning vafotiga sabab bo'lgan. 2 nafar fuqaro portlash oqibatida hozir ham shifoxonada. Soat taxminan 12:30larda Andijon tumanida joylashgan avtomobillarga gaz quyish shoxobchasiga gaz quyish maqsadida Lacetti avtomobili kirib, avtomobilga gaz to'ldirayotgan vaqtda gaz balon moslamasi yorilib ketgan. Tadbirlarga qaramasdan avtomashina haydovchilarini transport vositalarini texnik holatini o'z vaqtida nazorat ko'rigidan o'tkazmasliklari, ayniqsa avtomashinaga o'rnatilgan gaz balonlarini belgilangan muddatlarda sinovdan o'tkazmagan holda boshqarishlari tez-tez uchrab turibdi. Shu sababli avtomashina haydovchilariga transport vositalarining texnik holatiga beetibor bo'lmasliklarini, beparvo bo'lmasliklarini, belgilangan muddatlarda texnik ko'rikdan, sinovlardan o'tkazib borishlarini so'rab qolamiz. Yuqoridagi holatning sabablari esa o'rganilmoqda. Tergov jarayonlari yakunlangandan so'ng holat yanada aniqlanadi.